Do'stlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz zo'rmi? Man hozir Angrendamanda, Angrenda. Lekin bir narsa ko'rdimda ko'pirda. Ko'pirda. Endi narsaga ko'rib hayron qolibman. Bu narsaga. Kim biladi, bu kommentariyada kim bilganlar yozib bersin. So'ng bu yerdan bor. Bu yerdan bor, hayron qolibman yani. Bu yerdan bor. Men u narsa men tushunmadim. Bu yerda o'g'illar, kommentariya yozing. Xudo xohlasa, video davomida yana zo'r narsalarni ko'rsataman sizlarga. Bu yerda ishonasan kelasa, bu yerda yaxshi bu klub yashasa. Klub ya, klublar yashasa. Bu yerda gilzaposhni, masakini gilzaposhni ildirib ketgan. Bu nima degan ekan, men tushunmadim. Shu hayron qolasan. Klub ildiribdi, boylabdi. Ab gilzaposhni nima uni bildiradi? Bilganlar ayting, kommentariya yozib tarqatib beringlar. Gilzaposhim bilan qulf o'zini aytadi ular. Biladi ular bor chiqqan bu nima ekanini men tushunmadim.